Uni saharni kallasida bu hovli jonivorni ham supurish kerak. Agar qaynonang mabodo sizga mana chang topolsalar bormi, uylarni boshlari ko'tarib, voy, mehmon kelsa nima qilardim? Voy, voyjon. Qaynona bo'lgisi kelib qoldimi? Ja, jo'shqingiz balandku qaynona bo'lishga. Manga qarang, o'ralmashamiz avval. Siz qaynona, man kelin. Mayli. Ha, xursand bo'lmay qoling, ko'ramiz, qara, qaynona bo'lishi osonmikin. Bo'laman. Qani, kelin boshi, bir qo'lingizdan qo'l bola oshinglovchi. Oyijon, oshni qovurayotganda bu bilan qo'lingmi yoki bu bilanmi? Oyijon, tuz anaqa kichkina qoshiqda solingmi yoki katta qoshiqda solingmi? Hozir bu kelin ro'zg'orimni o'yib yuboradi. Oldimga tushing, ey. Hoy kelin, orqamni bir uqalavoring. Nima, ko'nglingiz nimadan tusiydi? Voy, oyijon, kechirasiz, berilib ketibman. Sevmaydi, sevadi. Kelin boshi, qo'l qo'lchalaringizni o'ynatib, огород tozalab yuboringchi. Bo'ladi, oyijon. Voy, oyijon, bungacha bog'bonni qo'llarim kerak. Ha, bog'bon kerakligini bilarkansiz u, ammo o'z qo'llarim bilan qilaman bu ishlarni. Kelinlik desa chiqib qoldimi? E? Kibr bo'lib ketarkansiz qaynona bo'lsangiz. E, bosh topib to'rga kelin. Manga qarang, hamma o'z o'rnini bilsin. Beravermanmi? Beravermanmi deman sizga. Qo'shib terlagan berolmayman. Voy, mana boshqa joyim terlagan. Siz bosh Mehribon.